Hamiga salom do'stlar, bugungi video sizlar bilan. Karachi, mana bu Car Parking Malibu Killer versiyasida yangi video qo'shilibdi. Mod, ya'ni mana shu joyni belgilaymiz va o'sha joyga boramiz do'stlar. Xo'p, hozir borganimizdan so'ng ko'rasizmi, normalni joy qo'shilibdi. Xo'p, qani ketdik unda. Here we go! Tak dostlar, mana kelib oldik biz ham uyimizga ham hashitda yangi uchastka qo'yishdi. Mana bu domlar ko'payib ketdi. Hop, buni yoniga kelsak oynada o'zimiz ko'rar ekanmiz do'stlar. Oynada o'zimiz emas, prosto oynaga o'xshatib qo'yishdi, lekin ichiga kirib kelsa bemalol qog'ozdek kirib chiqsa bo'lar ekan. Do'stlar, Car Parking ni mana shu Malibu Killer versiyasini o'rnatishning videosi nimaga chiqmayapti desanglar, chunki u videoga 50 ta like yig'ilmadi hali. Xo'p, qani bo'lmasam shu boshqa obyekt tomon yo'l olamiz bo'lsa, keyingi obyekt maktabmi bir bola bo'lishi kerak, qarachi. Xo'p, ichiga kiramiz va ichida rastalarga xo'sh, do'stlar, men bu joyni qo'shdi endi. Biz aytaman, mana bu qanaqadir bir nima bu endi, bu bilmadim. Buni menimcha tochkan xo'jayinidan so'raysizlar. Xo'p, ichiga kirsak ham buni ham kirib ketyapti. Nimagadir bu yerda drift zona qisqa bo'lar ekan. Xayr, do'stlar, sog'salomat bo'linglar. Yangi video chiqishi uchun like bosib, bizni qo'llab-quvvatlashni unutmang. Bye, have a great time.